3 million 250 ming. 53 million 250 ming. Yili necha? 9. 2009. 53 million 53 million 250 mingga. 250 mingga o'zi. Ye, O'zi Yo'q, o'ta berdi, o'taguncha o'tolmayman aka, to'g'ri. Aka, 200 ming hech narsani farq qilmaydi akajon, 200 ming ye. Ye. Ye, bunaqa savdo bo'lmadi bugun bozorda aka, ye. 100 ming o'tib berasizmi? Ye, 100 ming. Ye, qartashali. Aka, gap yo'q sizga. Ehtimol bozor savdo. Ha, ye, gap yo'q, gap yo'q. Pulga ketdi, yili nechi? Nechi? 2009. 2009 nechi pulga ketdi? 53 million 400. 53 million 400 ming so'mga ana shu mashina sotildi aka ukalar. Mana salonlarning holati. Arziydimi yo'qmi aka ukalar, aytib ketinglar. Qanaqa mashina kerak yozinglar, topaylik bizlar. Ha, baraka topsizlar akamiz. Puldan siz baraka toping, mashina men baraka. Ye, gap yo'q aka.